Assalomu alaykum hammaga. Ha, ikki мост ni tayyor pruslarni sotyapmiz. Jizzax Do'stlikmi? Ha, Jizzax Do'stlikdan keyin akalamiz. Chiroyli qilib taxlab berdik bu yerda. Pruslar bor. Tayyorlar ham bor. Заказ asosida taxlab ham beramiz. Размер iga keladigan bo'lsak, 1.60 2.60 решётка olinib qo'yadigan 15 Lasetti balon. Balonni holatlariga o'zingiz baho berasizlar. Yangi balonlar, решётка olinib qo'yiladigan. Адрес Samarqand Jomboy, bir мост, ikki мост наличие da tayyor pruslarimiz bor. Заказ asosidan ham taxlab beramiz. Kimga shunaqa pruslar kerak bo'lsa, shu yerda telefon nomerlarimiz bo'ladi. Bemalol WhatsApp, Telegramdan bog'lansangizlar bo'ladi. Instagram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Avto tirkama deb yozsangizlar chiqadi. Mana. Chiroyli qilib taxlab berdik akalarga. Tayyor pruslarimiz bor edi. Keldilar, shuni kelishdik, xarid qildilar mana. Краска lar urilgan, laklari sepilgan. Mana faralari отдельный тема bo'lib turibdi. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, Samarqand Jomboy taxlab beramiz. Otga deysizmi, qora mollargami, mayda qo'ylarga bo'ladimi, mayda mollarga bo'ladimi, chiroyli qilib taxlab beramiz. Mana akam oldi. Aka, ma'qulmi? Zo'rmi? Ma'qul keldimi? Mayli, yaxshi kunlarga ishlating.